Bismillahirrahmanirrahim. Dar haqiqat bizning muqaddas dinimizda kiyinish odobi ham belgilangan. Qur'oni Karimda bir qancha oyatlarda kiyinish to'g'risida Alloh taolo oyatlar nozil qilgan. Masalan, bir oyatda Bismillahirrahmanirrahim vasiyabaka fatahhir. Sadaqallohu alazim. Kiyimlaringizni pok tutinglar deydi Alloh taolo. Boshqa oyatda Araf surasining 26. oyatida Alloh taolo shunday marhamat qiladi. Bismillahirrohmanirrohim. Ey odam bolalari, batahir sizlarga avratlaringizni yopadigan libos hamda ziynat liboslarini nozil qildik. Albatta, taqvo libosi o'sha yaxshidir. Shoyat bundan eslatma olsalaringiz, deydi Alloh taolo. Demak, kiyinish odobida ham Alloh taolo barcha insonlarni kiyinishga muhtoj bo'lganligini bilib Alloh taolo insonlarni qanday kiyinishni, kiyinishlarning eng yaxshi qanday bo'lishligini bayon qilgan. Shu oyatni tafsirida ulamolar aytadilarki, Alloh taolo bandalarini kiyinish bilan yurishida birinchi avratlarni berkitishni aytdi va bu kiyim ular uchun ziynat bo'lishini aytdi va ularning ichida eng yaxshisi taqvo kiyimi dedi Alloh taolo. Demak, inson boriki o'zining kiyimida u avratlarni yopishi ana shu ayollarga, erkaklarga qayerda avrat bo'lsa, shu yerlar bekilishi. Bizni Hanafi ulamolar esa ayollarning kiyimlarida yuzlari, qo'llari ochiq bo'lsin, qolgan joylari avrat deyilgan. Va bil ittifoq bunga barcha ulamolar ittifoq qilganlar va mana shu urfu odatda va diniy ana shu fatvoda yuriladi. Shu bilan birgalikda erkaklarni ham kiyinish odoblari aytilgan. Ayollarning kiyinish odoblari, erkaklarning kiyinish odoblarida kiyimlari ziynat ekanligini unutmasinlar. Ziynat shuhrat uchun emas. Ziynat insonni chiroyli, o'rta hol, yaxshi ko'rsatadigan, u garchi oddiy kiyim bo'lsa ham pok, ozoda bo'lishi va tanalarini qiynamaydigan darajada tor yoki tanalariga biroq o'ralashib qoladigan darajada keng bo'lmasin. Me'yorlari ayollarga me'yor qilib aytilgan, erkaklarga me'yor qilib aytilgan. Ibodat kiyimlarida ham kiyim tanlanmasa-da ibodatga molik, ibodatga loyiq bo'lsin. Masalan, o'tirganda, turganda ibodatda biror bir a'zolari ochilib qolishi yoki ko'rinib qolishi yoki o'sha kiyimlarda jimjimadorlik, erkaklarga xos bo'lmagan jimjimadorlik erkaklarda bo'lmasin. Ayollarda bo'ladigan jimjimadorlik ham ayollarning o'zini mahramlari uchun bo'lsin. Ko'chalar, atrofdagilarga bo'ladigan hayratga soladigan, qarasa shuni ko'zi tushadigan, bu qanday kiyim bo'ldi deb hayratlanadigan bo'lmasin deydi. Har yurtning o'zining urfu odati, kiyimlardagi rangi ham aytilgan. Masalan, janob Rasul akram sallallohu alayhi vasallam eng yaxshi kiyim oq kiyimdir deganlar. Demak, oq kiyim xilqatdan chiroyli ko'rinadi, ozoda ko'rinadi. Biror bir dog'sa darhol bilinadi. Va o'sha oq kiyimlarni Rasululloh sollallohu alayhi vasallam yaxshi ko'rganlar. Demak, oqroq kiyilsa, havorang kiyilsa, ikkinchisi insonni ko'ziga tashlanmasa, demak bu kiyim ozoda juda chiroyli kiyim, ziynat kiyimi hisoblanadi. Endi bu yerda taqvo kiyimi degani undan ham ortiqroq. Chunki kiyimlar jimjimador bo'lib, chiroyli bo'lib, sipo bo'lib yaxshi bo'lgan bilan kiyim egasining ham taqvosi kiyimga mos bo'lsin. Ana shu kiyimdan faxrlanmasin. Birovlarda shu mendagi kiyim unda yo'q degan kibrli bo'lmasin. Balki u kiyimlar hammasi o'zini to'sib turishga va bir shuhrat olib bermaslikka va unga ko'ringan paytda chiroyli ko'rinishga va u ibodatga loyiq kiyim bo'lsin. Ozodaligi, tozaligi, kengligi, sipoligi ana shu o'rtacha chiroyli kiyim bo'lish kerak. Inson kiyimi bilan ham insonlarga taniladi. Masalan, insonlarning kiyimi ham insonga go'zal odob, axloq, uzoqdan ko'rganda ham kiyimdagi sipoliklar insonga qaysidir ma'noda o'sha insonga murojaat qilinayotganda ehtiyot bo'linadi. Masalan, ayollarimiz, qizlarimiz insonni ko'zi tushmaydigan sipo, o'zi ham odamlar ichida yurganda alanglamasdan yerga qarabroq yursa, janob Rasul akram sallallohu alayhi vasallam ayollarning yo'li chetdadir degan hadislari bor. Chetroqdan yursa, kiyimlari sipo bo'lsa, odamlarning nazaridan, har xil gapidan, shov-shuvdan yoki boshqa bir fikrlarga borib qolishdan saqlagan bo'ladi. Va erkaklarimizda ham shunday. Janob Rasul akram sallallohu alayhi vasallam kiyim bilan ham taqvodor bo'lishni, kiyim bilan ham jannatga kirish to'g'risida hadislar aytganlar. Janob Rasul akram sallallohu alayhi vasallam kiyinishlarda erkaklarning kiyimi erkaklarga mos, ayollarga ayollarning kiyimi mos ekanligini ham aytganlar. Erkak ayolnikiga o'xshagan, ayol erkaknikiga o'xshagan kiyishlardan ham ehtiyot qilingan. Masalan, erkaklarning kiyimi hammamizga ma'lum.
ko'ynaklari, shimlari yoki uning o'sha uzun choponlari va boshqa do'ppilari va boshqa milliy kiyimlari bo'lsa, ayollarniki esa ro'mollari, ko'ylaklari, lozimlari va boshqa jihatlari e'tibor qilingan. Momolarimiz, onalarimiz ayollarning kiyimiga juda e'tibor berishgan. Erkaklarning ham kiyimlariga e'tibor berishgan. Belingda belmog'ing bo'lsin yoki o'sha kiyimlaring mahkam tursin, izorlaring yoki o'sha biror yerda bir xatti harakat qilinganda uzilib ketishi, tushib ketishi yoki yirtilib ketishidan yoki uni biror bir kalta bo'lib odamlarning ko'zi tushib qolishidan ehtiyot qilishlik to'g'risida aytganlar. Hatto hadislarda janob Rasul akram sollallohu alayhi vasallam shunday marhamat qilganlar. An Abi Hurayra radhiyallohu anhu anin nabiy sallallohu alayhi vasallam qol la'anar rajula yalbasu libsatal mar'ati va la'anal mar'ata talbasu libsatar rajuli sadaqa rasululloh sallallohu alayhi vasallam. Ma'nosi shundayki, janob rasul akram sollallohu alayhi vasallam bir yigitni, bir kishini la'natladiki, u ayolning kiyimiga o'xshagan kiyim kiygan bo'lsa. Va yana bir ayolni la'natladiki, uning kiyimi erkaknikiga o'xshagan bo'lsa. Demak, hozirgi kunda asosan erkaklarimizning kiyimlari doimiy bir xil urf odatda kelayotgan bo'lsa, lekin qizlarimizda juda ko'p o'zgarishlar bo'layotganini payqab turibmiz. Masalan, o'sha erkaklarning kiyimlarini kiyishi, kalta, tor yoki bo'lmasam ochiq, sochiq kiyimlar kiyish ham madaniyatimizga, milliyligimizga, diniy qarashlarimizga nihoyatda zid bo'lishi ham mumkin. Ko'chaga chiqqanda inson kiyimi bilan xulqi atvori bilan insonlarga ko'rinadi. Mana shu jihatlarga e'tibor bersak, har xil o'ranishlar chiqib ketdi. Masalan, shu o'ranishlarning ham me'yorlari bo'ladi. Bizning millatimizga mos, xos ana shu chiroyli ko'rinishi, sipoyligi, kengligi, jimjimadormasligi va orastaligi nihoyatda kishiga axloq baxshida qilib turadi. Albatta, boshqa yurtlarni ham biz madaniyatini boshqa yurt ekanligini kiyimidan bilamiz. Demak, bizning xalqimizning kiyimlari doimiy butun dunyoga tanilgan kiyimlarda bo'lishimiz kerak. Chet yerlarni yoki g'arb davlatlarining kiyimlaridan kiyinishdan uzoq bo'lishimiz kerak. Kiyimlar tor bo'lmasligi, kiyimlarning torligi insonga zarar olib kelishlar to'g'risida ham janobimiz bir qancha hadislar aytganlar. Alloh taolo hammamizni xulqimizni, siyratimizni, jismimizni qanday chiroyli qilgan bo'lsa, unga munosib kiyimlarimizni ham chiroyli qilsin. O'zimiz oynaga qarab kiyimlarimizni o'zimiz tayyorlaylik. Rangimiz oq bo'lsa, sal to'qroq kiyimlar, rangimiz sal to'qroq bo'lsa, oqroq kiyimlar va o'zimizni bo'yimizga moslab kiyaylik, rangimizga moslab kiyaylik. Albatta, kiyimlarning ranglari ham dinimizda aytilgan. Ana shunday och havo ranglar, ko'kroq kiyimlar yoki o'sha sariq kiyimlar, oq kiyimlar juda ham maqtalingan kiyimlar hisoblanadi. Va bizning millatimizga, yurtimizga, diyorimizning sharoitiga ham shu kiyimlar tushadi. O'g'illarimizda ham shunday bo'lishlik kerak. G'arb mamlakatlarga ergashib ketib qolmasdan, soch oldirishidami, soqol qo'yishidami yoki biror bir o'sha kiyimlarni kiyishidami, albatta o'zbegona, diniy, milliy, urfiy qoidalarga rioya qilsin. Inson o'shandan cho'chiydigan, qo'rqadigan darajada bo'lib ketmasi kerak. Chunki har bir inson ko'chaga chiqqanda uning o'sha kiyimi va chiroy chimmati bilan tashqariga ko'riniladi. Hali gaplashmasdan turib, uning ustidagi kiyimlari, yurish-turishi, uni o'sha yuzidagi yoki boshqa joylardagi chiroyligiga qarab unga murojaat qilinadi. Qo'rqinchli bo'lib ketsa, sochlar taralmagan yoki boshqa bir nimalar tozalanmagan, tirnoqlar olinmagan yoki soch soqollar joyiga keltirilmagan bo'lsa, bu inson ko'chada qolib ketgan yoki narsadan uzoq bo'lib ketgan yo bee'tibor qolgan odamga o'xshaydi. Janob Rasul akram sallallohu alayhi vasallamga Oysha onamiz jumada kelib erkaklarga nima bo'ldiki, ayollar o'ziga qaramay qo'ydi, ayollarga nima bo'ldiki, erkaklar o'ziga qaramay qo'ydi deganlarda ana shu tashqi qiyofasiga, ko'rinishiga, chiroy chimmatiga, yuvinib taranishiga, soch soqollariga yoki kiyinishlariga atab alohida jumada dars o'tib berganlar. Mana shu darslar hammamizga kifoya qilish kerak. Yurishimizda, turishimizda, ko'rinishimizda millatimizga, dinimizga xos orasida chiroyli, go'zal yursak, bu ayni muddao bo'ladi. Alloh taolo ana shunday xulq bilan kiyinish odobi bilan odoblanishni barchamizga nasib aylasin. Vassalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.